И kim bu? Tushunmadim. Qanaqa sariq odam bizni qishlog'imizga kelib qo'yadi? Nima, bu yoqqa pullarni yozib qo'yibdi. Assalomu alaykum, брат, qalaysiz? Yaxshimisiz? Ha, yaxshi. Qalay, o'zing ham yaxshimisan? Tushunmadim, siz kimsiz? Tanimadim, qishloqda birinchi marta ko'rib turibman sizda. Ha, menmi, men Lucky Житель man, ya'ni aksiya o'tkazmoqchiman bu yerda. Omad Show degan ko'rsatuvni bilasanmi? Ha, bilaman, bilaman. Ha, demak, siz mana bu sandiqlarni bittasini sotasiz, har bittasini, va biz sotib olib turib, ichidan nima chiqsa, o'shani olamiz, shundaymi? Ha, bilar ekansan, oldin ham bunaqa bo'lganmi deyman senda. Ha, bizda ko'p bo'lib turadi, mashhur odamlar kelib turib, shunaqa o'yin o'ynatib ketadi. Ha, yaxshi. Olasanmi ishqilib? Ha, bilmadim, olmayman shekilli, chunki nima qilaman olib turib? Ha, avval o'ynab ko'rganman, ichidan hech narsa, foydali narsa chiqmagan. Men foydali narsalar olib kelganman-da, unaqa senga avval aldab ketgandek unaqa eski narsalar yo'q, zo'r zo'r narsalar bor hozir. Ha, ishonmayapman lekin. Nimaga ishonmaysan, ishongin. Ha, ishonish qiyinda o'zi bunaqa narsalarga, avval ko'rganman, foydali narsa chiqmagan. Aytyapman, men zo'r narsalar solib kelganman. Ha, bo'pti, o'ylab ko'rayin, agar rostakasm zo'r narsalaringiz bo'lsa, pul topsam, o'ynab ko'raman. Bu o'yinmi senga? Ha, o'yin-ku, nima, bironta qanaqadir o'qish ishlari yoki boshqa narsa emas, o'yinda, конечно. Ha, to'g'ri, bu challenge, bu o'yin emas. Ha, nima farqi bor, o'sha o'yin-ku baribir. Hozir to'xtab turing, man ishlamni qilib olayin, o'zim sizga aytaman qatnash qatnashmasligimni. Qatnashib bor, nima qilibdi qatnashsang? Yo, endi yomon narsa chiqib qolishi ham mumkin degandek. Короче, obunachilar, barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan yana Joha va sizlar yangi videodasizlar. Albatta kanalga tez obuna bo'linglar va videoni oxirigacha ko'ringlar. Man esa buni ochib ko'raymi, yo'q, bilmayapman. Ну, menda pul bor mana bu yoqda. Ha, mayli, onasini ham ochib ko'ramiz. Chunki pulni yig'ib qo'yganimdan foyda yo'q, hammasini ishlatishim kerak baribir. Короче, nima deyotganim, ha, aytgancha obuna bo'lib qo'yaveringlar, o'zim sizlarga aytaman, zo'r zo'r narsalarni aytib turaman. Братан, man olmoqchiman, qarang, hozir mana sizga так, bittasi 50 dollarmi, 10 dollarmi, так, да, 20 dollar, 50 dollar, bu 100 dollar. Demak, hozir man sizga 70 dollar berishim kerak birinchi maydasini ochishim uchun. Ha, shunaqa. Ha, bo'ldi, hozir to'xtang, man sizga так 70 dollar bo'lsa, mana bu sizga, to'xtang, 50, mana bu 20 dollar, 20, hisob kitobga adashib ketdim, братан, nima, jim turing. Gapirayotganim yo'q-ku. Gapirmayapsizmi? Mana, to'xtang, man sizga 90 dollar berishim kerak ekan, o'ylab qarasam. To'xtang, вообще sizda qanaqadir joy yo'qmi pul berish uchun? Hozir yerga tashlasam, o'zimga qaytib qolyapti pul. Yo'q, menda unaqa joy. Hozir to'xtab turing, nimadir qilib sizga bu pulni berishim kerak, berib bo'lmayapti. To'xtang, hozir siz nahotki bitta sandiq olib qo'ymaysiz, shunchalik boy odam bo'lib turib? Mana 90 dollar. Ha, bo'ldi. 90, lekin 75 ekan. Bu parolni aytasizmi ish qilib? Ha, paroli 1478. Ha, o'zi bilgandim, ko'ryapsizmi, man bilamanda o'zi, shunaqa biladigan odamman. 1478. Oho, ichida lekin ja unaqa zo'r narsalar yo'q ekanku, ko'p narsa bor ekan. Mayli, hozir обзор qilamiz hammasini. To'xtab turing, man pullarni mana shu yoqqa solib qo'yaman. Man baribir pullar yerda yotibdi-yu, yerda yotmasin deyapman. To'xtang, qancha bergandim hozir? Bitta 5 dollar, bitta 50 dollar va bitta 20 dollar. Shunda 75 dollar bo'ladimi? Да, shunaqa bo'ladi. Berdim 75 dollar, qo'yib qo'ydim joyiga. Ha, bo'ldi, qo'ygan bo'lsang yaxshi. Ha, hozir mana bu холодильник ni uyimga joylashtirib qo'yaman. Men o'zi холодильник uyimda bor ekan uyimda. Ha, mayli. Холодильник ni o'zi bekor chiqdi-da menga. Chiqmasligi kerak edi. Men bor narsani nima qilaman? Ha, так, qo'yib hozir hammasini sinab ko'raman. Birinchi холодильник ichida hech narsa yo'q. Так, mana bu tez yordamni nima edi? Аптечка si. Bu narsa menga nima kerak? Va kreslo, как раз o'zi kreslo kerak edi menga, aylanadiganidan ekan. U gaming kreslo juda ham ajoyib, juda ham такой легкий ekan. Mana bu doska. Bu doskani qayoqqa o'rnatiladi bu? Ha, bu mana shu yoqqa o'rnatib qo'ysam bo'lar ekan. Yo, dahshat chiroyli turar ekan холодильник betida. Ha, menga yoqdi, yaxshi. Ha, yana nima bor bu yoqda? Mana bu televizor. U yo kompyuter ekan. Ух ты! Такой kompyuter ekan, gaming ekan. Buni maza qilib o'ynasa bo'lar ekan, братан, lekin gap yo'q. Mana bu narsani такой dan olib kelib beribsiz menga. O'tirib o'ynasam, lekin qanaqasiga qo'l tepada turib, kompyuter pastda tursa, bu qanaqa o'ynash bo'ladi, bilmadim. И granata. Брат, qurol ham chiqadimi? Hamma narsa chiqadi, yo'q narsani o'zi yo'q. Ha, bo'ldi, hozir granatani ham sinab ko'raman. Yo'da daftar, ruchka, u dars qilmayman-ku, menga nima kerak daftar, ruchka? Mana fleshkani tiqish uchun joy yo'q. Bu yerda qurol yo'q, братан, qurol ham sotyapsiz. Sotayotganim yo'q, chiqadi-da shuni ichidan. Ha, такой yaxshi qurol ekan. Siz deb otib o'ldiraymi shu bilan? Yo'q, e, jinimsan? O, qaranglar, kuch yig'ar ekan, bu kuch yig'ib turib otaverar ekan. Да, otchi qani, otchi endi. Qo'li, qo'limga qolib ketdimi? Tushunmadim. Да, qurolga qolib ketdi. Да, to'xtanglar. Ha, bo'ldi, energiya qo'limda qolib ketdi. Ko'ryapsizmi? Men kuchli bo'lib ketdim. Ha, так, buni olib qo'yamiz hozir. Ha, братан, to'xtab turing hozir. Ha, yana nimalar qoldi? Mana bu parda, eshikmi? Eshik pardasi ekan. Bunaqa narsa ham chiqar ekan bu, qaranglar. Топор bilan sindirish kerak. Nima qilish kerak? Yo'q, qo'l bilanmi? Ketmayapti, yo'q. A, bo'ldi, asta asta urish kerak ekan. Xo'p, bu yoqda mana bu nima edi bu? Hammer. Aha, bu Torni молоток i-ku. Buni urib turib keyin uchib ketarmidi? Yo'q, uchib ketardi o'zi, молоток ni o'zi uchib ketardi. Mayli, ничего, hozir mana bu narsalar hammasini bu yerdan buni yig'ishtirib olib turib boshqa joyga qo'yib qo'yaman. Menga hozir baribir kerak emas, ishlatmayapman, to'g'rimi? Hozir uyimga qo'yib kelayinda. Yana nima qoldi? Kamera ham bor ekan. Kamera ham chiqibdi ichidan. Yaxshi, kamerani mana bu uyimni atrofiga o'rnatib qo'ysam, himoyalangan bo'ladi uyim. Orqasiga bitta qo'yib qo'yayin. Orqani ham ko'rib turib, qarab turishim kerak-ku. Hozir yana manimcha boshqa narsa qolmadi, братан. Qolganini ham ochib ko'rsam bo'laveradimi? Cheklov yo'qmi? E, xohlaganingcha yana kerak bo'lsa olib kelaman. Yo'q, ja unaqa kerak emas. 3 ta ochsam menga o'zi yetadi. Noutbukimni olib turib joyiga, kompyuter qani edi? Mana, Minecraftni maza qilib o'ynayman endi. Bo'ldi, mana uni ham olib tashlab turib joyiga kreslani qo'yib qo'yamiz, qaranglar hozir. Qanaqasiga? O, ana такой легкий bor, konditsioner tagida salqinginada o'ynab, RGB klaviatura yonib o'chadi. O'yinlarni qaranglar, o'yinlarni ham dahshatlari bor ekan-u. E, man, ha, bo'ldi. Voy, boshimni urib oldim. Xo'p, yana nima narsa qoldi? Menimcha boshqasini hozir keragi yo'q. Mana bu yoqqa tashlab qo'yaman qolgan narsalarni. Keyin yana bitta ochib ko'raman sandiq. Ichidan keyin nima chiqar bilmayman. E, mana supurgimi? Да, supurgi, supurgini mana shu yoqqa qo'yib qo'ysam bo'laveradi. E, noutbukim qolibdi qo'limda. Mayli, noutbukni keyin joylashtiraveraman. Давай, братан, keyingisini ochamiz, to'xtab turing. 120 dollar, 300 dollar keyin. To'xtab turing, hozir men pulimni hisob kitob qilib olay. Men 100 dollarlikdan bitta qo'yaman, keyin 20 dollarlikdan bitta qo'yaman. Bo'ldi, всё, mana. Братан, hozir sizga pulni beraman. Buni ham parola shunaqami? Bilmadim, buni paroli ham shunaqa bo'lsa kerak, adashmasam. A, shunaqa ekan u. Bu birinchi sandiqda aytgancha. E, o'zimga qo'shib yuboribman pulni, qaranglar. Nechi pul edi? Nechi pul edi? Hozir mana buncha edi adashmasam. Bo'ldi, всё. Братан, to'xtab turing, men buni ham ochib ko'raman hozir. Так, buni parolini buni ham shunaqa terib ko'raychi. Yo, buni bo'ldi, bunda bitta raqam hatto boshqacha terilar ekan a. Ha, shunaqa o'zi. Sen bilar ekansan hammasini. Ha, aytdim, qishlog'imizda bunaqa aksiyalar avval ham bo'lgan deb. Ha, yaxshi ekan unda. Ha, yaxshida. O'zi mana bu narsalarni ham avval ko'rgandim. Bu narsalar ham avval kelgan. И bir ikkita o'zgarishlar bor. Ну, ja unaqa dahshat, vau, o'zgarish yo'q ekan. Ha, ko'rda, ko'rda. Ha, mana bu narsa zo'r ekan lekin. Chunki kameralarni ko'rish uchun monitor yo'q edi menda. Как раз o'zini monitori chiqdi keyingi кейс ichidan, ya'ni sovg'ani ichidan. Mana endi kamerada bemalol ko'rsa bo'ladi. Ana yoqda o'zim qarab o'tiribman, ko'ringlar. O, ana yoqda sariq kasal bo'lgan братан turibdi. Sariq kiyim kiyib olgan, nima bo'lgan bilmayman. Xo'p, mana bu yerda hech narsa qolmadi aytgancha. Xo'p, mana qurolni qaranglar. Yo, parasitni. O, dahshat ekan, dahshat, такой. Normal, lekin ja unaqa kuchli qurol emas ekan, o'ldiradigan darajada bu o'q dorisi bo'lsa kerak. Hozir yana nima narsa qoldi bu yerda? Mana buni ham olmoqchiman, братан, 300 dollar ekan, to'xtang, man sizga 300 dollar berishim ham, 3 ta bo'ladimi 300 dollar? 1 2 3 ta bo'ldi, такой. Hozir bu pullarni mana bu birinchi sandiqqa joylashtiramiz. Keyin o'zingiz olasizda. Ha, bo'ldi, olaman, farqi yo'q. Ha, bo'ldi, qo'ydim, qo'ydim. Ha, yaxshi. Ochchi unisini ham. Ha, bunisi parolni hozir taxmin qilaman, qarang. 1 4, ну, birdan boshlanishi aniq. Keyingisi u ochdim, ko'rdingizmi, братан? Bilaman, aytdim-ku bilaman deb. Xo'p, yana nima narsalar bor? Bu yoqda inventarim to'lib qoldi, братан. To'xtang, man kerak emas narsalarni yo'q qilishim kerak. O, kiyimni Ух ты! Qaranglar, такой bola bo'lib qoldim lekin. Hozir bu yerdan kerak emas narsalarni olib qo'ysam, bo'ladi. Bu nima edi? Qalammi? Qalam bilan ruchka. Voy, bu yerda qo'yib yuboribman ekan. Hozir buni qayoqqa qo'yib qo'ysam bo'ladi? Yerga qo'yib qo'yaymikan? Mana bu yoqqa kerak emas narsalar solib qo'ysam bo'lar ekan. Xo'sh, qaysilari kerak emas? Kerak emaslar yo'q qilish kerak bu yoqdan. Mashina ham bor ekan, qaranglar, mashinani ko'chaga qo'yaman hozir chiqarib. Archa nima kerak? Yangi yil emas u hozir. Mana, чётко. Endi bu yerdan bir ikkita narsalarni olib turib sinab ko'raman. Xo'p, qaysini olsam bo'lar ekan yana sinash uchun? Hozir сортировка qilish kerak. Mana qurol kerak. Mana bu qurol sinab ko'rganim yo'q hali. Keyin mana bu nima edi? Qog'oz, daftar, ruchka, kamerani. Boshqaradigan narsa, mana bu nima, yangicha narsalar. Uhu, mana yoqda Rolton ham bor ekan. Rolton как раз o'zi обед ga nima yeyishni bilmay turibdim, Rolton yeyman. Kiyimlarni yechib qo'ysam bo'ladi-yu. А так, u mana algebra degan kitob. U man o'qimayman-ku, menga nima kerak kitob? Buni tashlab yuboraman man. Qaranglar, rostdan ham algebra deb yozilgan. O'qishni bilasizlar, mana 9-sinfniki. Man 9 emas, 11-sinf man u. Yo'q, maktab bitirganman, даже 2 oy qolgan. Mana bu yoqqa test ishlaydigan varaqa ekan. Bu как раз bu yil kerak bo'ladi, o'qishga topshiraman u, o'shanda kerak bo'ladi. Bu yerda test ishlasam bo'ladi. Чётки, нормально, bu foydali narsa ekan. Mana shu yoqda turib tursin yoki bozorliqni ro'yxatini yozsa ham bo'lar ekan. Keyin yana nima bor edi? O'q dorilarni joylashtirib qo'ysa bo'lar ekan. Mana mashina bor edi aytgancha. Mashinasini ham ko'raman hozir. Xo'p, mana qayoqqa qo'ysam, mana shu yoqqa qo'ysam, ух ты, вообще такой мусор mashina ekan. Unchalik ham yoqmadi, chunki bunaqa mashina o'zi birdenga qimmat mashina bo'ladi, judayam. Lekin bu чётко ekan, normal yuryapti-ku. Eski davrni mashinasi bo'lsa ham, lekin judayam normal yuryapti. Bo'ldi, tushaman astagina. O'zi oppoq kiyimli, oppoqqina bola edim, man qora kiyim kiygandan keyin sal g'alatiroq bo'lib qoldim. Mayli, hech kim menga hech narsa demaydi-yu bu uchun. Xo'p, братан, mana buni sizni otib o'ldiraymi? E, hazillashma men bilan. Ha, bo'ldi, hazillashish yo'q bizda. Xo'p, так, yana eshik, mana ko'k eshikni qo'yib qo'yaymikan eshigimga? Vah, qaranglar, qalay, такой mi? Manimcha juda ham chiroyli bo'ldi, lekin qora baribir qorada, qora tursin, скромный ko'rsatadi hamma yoqqa. Братан, qarab turing, manda manimcha hech narsa qolmadi, ya, hammasini sinadimmi? Ha, qolmadi hech narsa. Aha, bo'pti, unda qolgan uyimdagi narsalarni joylashtirib olay avval. Так, buni qayoqqa qo'ysam bo'ladi? Bu yoqqa qo'yib bo'lmaydi deyapti. Nimaga bo'lmaydi? Mana shu yoqqa qo'y, qo'y, nimaga qo'ymayapsan? Yo'q, qo'y, mana bu yoqqa qo'yib qo'yamiz. Как раз o'zi mana shunaqa joyda tursa, u pechka qo'ysa bo'ladi. Qaranglar, shunaqa qo'yib qo'ysa ham bo'lar ekan, yaxshi. Mana kompyuter lekin juda ham zo'r bo'ldi. Так, printerni qo'yish uchun joy top. O, mana как раз. Qaranglar, yorib yuborishim joy, lekin buni unaqasiga emas, boshqachasiga qo'yish kerak edi. Mayli, hozir kerak emas. Yana nima narsalar? O, supurgini olayin, supurgini boshqa joyga qo'yish kerak. O, yerga qo'yib bo'lmaydimi? O, supurish kerak uyni ichini, как раз changib ketgandan bu yoq. Uni hozir kerak emas. Uni olib qo'yib tursam ham bo'ladi. Bu yerda будильник bor ekan, ertalab chaladigan, mana shu yerga qo'yib qo'yay. O'zi ertalab uxlab qolyapman. Будильник tursa yaxshi bo'ladi. Так, nima qoldi? Nima, hammasini sinab ko'rdim manimcha. Keyin mana bu narsalarni ham qo'yish kerak qayoqqadir. Yo'q, hozircha shart emas. Короче, hozir hammasini joylashtirib chiqaman birma-bir.